Akalar, o'zi men bu обзор ni qilmoqchi emas edim, lekin tepadan qichchu сообщение kelgani uchun shefim aytdilar, agar mana shu narsani sotib bersang, men sani dachaga olib chiqib ketaman deb aytdilar. Kutib oling, perforator, lekin qaysiligini bilmayman. Hozir обзор qilib beraman. Kutib oling. RX 1528. Aka, bilaman, kutib o'tirgingiz kelmayapti. Tez tez обзор qilib tashlab ukam deyapsiz. Shuning uchun qarang. 1500 vatt, 32 mm patroni yoki bilmadim, esimda yo'q точно. Lekin qarang, bu anaqa g'isht, tosh, devor, любой narsa man sizga отвечаю javob beraman, qarang. Agar отвечаю javob bermasam, Magicda bitta "Yo, Toshkent" deb baqirib beraman, aka. Qarang, qayerdan olaman siz? Конечно же, Ay Karvon uzdan olasiz. Bizda bo'lib to'lash bor. Hamma narsani четкий qilib beramiz. Uyda o'tirgan holatingizda доставка qilib beramiz. Uyda o'tirasiz, bitta заказ qilasiz, sizga telefon qilishadi. Bo'ldi, shu bilan qiynalmaysiz, aka. O'ylab ko'ring bitta. Siz ham mazza qilib ishlatasiz, man ham kayf qilib dachada ketadi-yu. Серьезный lashamiz. Buni qayerdan olaman desanglar, конечно же, Ay Karvon uzdan olasiz, bo'lib to'lash, qanaqa любой ni qilib beramiz, aka. O'ylab ko'ring. Siz uyda o'tirasiz, biz sizga доставка qilib beramiz. 24 soat ichida доставка miz, конечно, Toshkent bo'ylab ekan. Agar tovaringiz 1 milliondan oshsa yoki 1 million so'm bo'lsa, bitta o'ylab ko'ring lekin.